Bor bora ver, men bormayman. Endi senga yor bo'lmayman. Assalomu alaykum. Efirda Akula Kulfarmatsion dasturi. Mikrofon qarshisida yana sevimli boshlovchingiz yulduz bo'lmoqchi bo'lgan Usmon. Biz boshladik. Bilmaysizmi? Unda hech qachon o'zingizni bilmaganday tutmang. Xuddi o'zingizni hamma narsani biladiganday tuting. Ana shunda marrasizniki bo'ladi. Hamma sizga ishonadi. Aka, to'g'ri. Aka, aka. Ha, tinchlikmi? Keyin ham telefon qilyaptilar. Ko'tarib oling. O'zing javob beravon. Ayting, men javob beraman. Nodir aka syomkada desam, mana ayting, bittada ko'taradi. Mana gaplashib ko'ring. Bilmasam endi. Kim deb o'ylayapsizlar mana? Men hech qachon hiç kaçan gaplaşmayman. Ha endi bilmasam endi gaplaşmayman. Tushunmadim men. Men hiç kaçan xotinim telefon qilganda sizlar bilan gaplaşmaymasizlar. Hozir javob bera olay. Alo. Ha. Pampis. Hop. Dori. Yana nima kasha? Go'sh. Bo'ldi, olib boraman. Xo'p. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p. Aytdim-ku. Sizlar bilan gaplashmayman dedim-ku xotin bilan gaplashgan paytda. Azizlar davom etamiz. Boyagi gap. Ko'ramiz. Hurmat. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. O'tiringlar. Xo'sh, sizlar bilan bugun jiddiy gaplashib olishimiz kerak. Bugun mana shu 3 oy, 4 oy mobaynida o'rgangan o'quv darsliklarimizni hammasini bugun komissiya keladi. Xohlagan savolni berishim o'shanga tayyor turinglar. Sizlarga kechangi darsga aytgandim. Takrorlab kelinglar deb, to'g'rimi? Tirnoqlaringni olganmisizlar? Kim olgan? Olganmisizlar? Ha, tirnoq nima aloqasi bor? Ular tirnoqni orasidan kir qidiradi-da. Sizlar bilmaysizlar-da, hamma gapni mana biz eshitamiz. Mana kecha oldim. Qaranglar, bo'lgan bo'lmagan narsani aytmanglar. U shahardan kelyapti komissiya. Aniq javobing bo'lsa ayt, tushundingmi? Meni sharmanda qilmay aytib qo'y. Sharmanda qilmay aytib qo'y. Jo'raqo'lov, siz tayyor turing. Qanaqadir kelganda komissiyani aldash uchun savol beraman, siz javob beraverasiz. Qotirib tashlashingiz kerak. Tushundingizmi? Xo'p bo'ladi. Biz qo'llab turamiz. Ha, ha, to'g'ri, to'g'ri deb turamiz. Komissiya qoyil qolish kerak. Ey! Eshityapsanmi? Komissiya keladi bugun, komissiya. Xo'p. Necha puldan yig'amiz? Keyin tog'onga aytaman. O'tir. Tushundilaring, ha? Xo'sh. Tushunarli, tushunarli. Ehtiyot bo'lib. Mumkinmi? Xo'p, xo'p. Ya, keling, keling. Assalomu alaykum. Hurmat. Assalomu alaykum. Keling, keling. Va alaykum assalom. Komissiya, keling, o'tiring. Ancha paytdan beri sizni kutib o'tirgandik-a, bolalar. Ve bular tayyorlanib. Yaxshi keldingizmi charchamasdan? Rahmat, yaxshi. Kayfiyat yaxshimi? O'zingiz keldingizmi yo u kim bormi? Yo'q, o'zim keldim. O'zingiz-a? Ha, ha. Tushundilaring-a? Bular hammasi ha, yaxshi o'qigan, yaxshi tayyorlangan, o'zini kuchi bilan mana shu davlat grant asosida o'qishga kirgan talabalar. 34 yoshimda. Xohlagan savolni bersangiz, xohlagancha javob berishadi. Mana xohlasangiz, mana misol uchun menga so'rashingiz mumkin mana. Jura qilib. Labbay domla. Alisher Navoiyni hayot va ijodini aytib bering. Xo'p bo'ladi. Alisher Navoiy 1441 yil 9 fevral kuni Hirot shahrida tug'ilganlar. 1501 yil 3 yanvar kuni Hirotda vafot etganlar. Alisher Navoiyning ijodini biz Hamsa asarisiz tasavvur qila olmaymiz. Bilasizlar, Alisher Navoiyning Hamsa asariga Hayratul Abror, Farhod va Shirin, Layli va Majnun, Sa'd Iskandar hamda Sabbay Sayyor dostonlari kiradi. Alisher Navoiy ushbu asarlarini Nizomiy Ganjaviyni asarlariga havas tariqasida yozganlar. Asarlarni kirish qismlarida shunday deganlar. Hammas oson bu maydon chotirmoq. O'tirishingiz mumkin. Ha? Ha, bo'ldi, tushunarli. Bu eng oddiy o'quvchimiz, bu eng oddiy talabamiz. Bu hammasi shunday. Bir-biridan zo'r. Eng oddiy shu. Mana bular juda kuchli bular. Bular turg'izmang bular. O'tkizib bo'lmaydi. Bo'ladi, bo'ladi, o'tiring. Yana ikki og'iz gapirish. Yo'q, shart emas. Ha. Eshitmadingiz-da, yaxshilab. Yo'q, menga tayyorlangan o'quvchilar kerak emas. Tayyorlanmagan. O'zim tanlayman. Jurnal bo'yicha tanlayman. Yo. Tak. Jurnal bo'yicha? Hayitov. Kim? Hayitovmi? Kim Hayitov? Kim to'tdi? Men. Sizga savol. Amir Timur qachon vafot etgan? Nima? Bu kalonimiz. Buyuk sarkardamiz Amir Timur vafot ettilarmi? Yo'q.
Kaçan vafat ettiler. Nige? Nige hiç kim aitmadı? Nige Amir Temur babamız vafat ettiler mi? Nima aytmaysizlar? Domlacho'nu. Hayırdır? Bandalik. Vay şarmıydı. Amir Temur vafat ettiler mi? Sizlerden iltimas. Bana şu baba kalanımız hürmetleri. Bir dakika sükut saklayalım. Duruyla. Dur Sardor. Duruyla. Durun siz abi durun. Durun. Bir dakika. Sükut sak. Dur. Şimdi. Rahmat. O'tirishlar mumkin. Rahmat. Bobokonlarimizga bo'lgan hurmatimizni hamisha cheksiz. Ha. U kishi bizni qalbimizda yashaydilar, ha. Bobla des javobni ham. Yana boshqa savol beraman. Bitta savol bering. Xo'p. Shoirimiz Abdulla Oripov qachon vafot etgan? Abdulla Oripov o'tdilarmi u kishi? Tushunmadim. Rasvo qilding. O'tdilarmi? Nimaga xabar bermaysizlar, a? Nimaga bexabar qolib ketdim, a? Nega? To'yga aytmaslik kerak. Bu narsada odam bexabar qolish kerak emas. Nahotki, hozirgi zamonimiz Navoiysi. O'tdilarmi? Iltimoslardan. Kelinglar shu insonni hurmati. Bir daqiqa sukut saqlaylik, turinglar. Tur, telefoningizni tasha. Turing. Nima qilyapsiz? Bir daqiqa sukut saqlaylik, turinglar. Turing. Hayitim. Turing. Sukut saqlang. Bir dakika. Menga qara. Qaravoring. Menga qarang, hozir o'zimizga madhiyan so'rasa bilmaymiz aytib qo'yish. Sharmanda bo'lamiz. Hozir qo'yib bering. Endi. O'tiringlar. Kelinglar. Shunaqang omillar uchun bir dakika. Sukut saqlaylik. Sigirni yugurgani somoxonagacha, akani yugurgani qamoqxonagacha. Assalomu alaykum, doktor. Ha, keling, yana sizmi? Voy, doktor. Mazza yo'q, doktor. Mazza yo'q. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yana keldingizmi siz? İçlerim şunday. Qayırız. Aynan qayırız og'riyotganini ayting menga. Bilmayman. İçim shunday qaynab jig'ildonim. Jig'ildon qaynayotgan bo'lsa muzday suv iching. Qaynayotgan ustiga zo'r bo'ladi. Bilmayman doktor, shunga o'xshab haliga bo'layapti. Kechasi uyqu yo'q. Ovqat hazm bo'lmayapti. Unda ovqat yemang. Issig'im chiqib ketaveradi doktor. Issig'ingiz chiqayotgan bo'lsa? Virusdanmi bilmayman. Tashqariga chiqing. Chiqqanman, foydasi yo'qda. Men qarang. Sarga charchab qolayapman-da. Unda ishlamang. Sizni dardingiz aniq. Siz kasal emassiz, tushunyapsizmi? Doktor, sizlarga shunaqa tuyuladi-da, bir kasal bo'lsangiz bilasiz-da. Siz kasal emassiz, siz gapni eshiting. UZI qildik. MRT qildik. Qon tahlillarini oldik. Kechirasiz, mana bu homiladorlarni tekshiradigan Doppler ham qildik, bir narsa bo'lgandir sizga deb. Yo'q. Screening qildik. Shu odam tinchsin deb. Shuncha tahlil, analizlar. Chetga Hindistonga ham jo'natdik. Yo'q. Hech narsa chiqmadi. Siz soppa sog'siz. Sizning miyangizda o'rnashib olgan men kasalman degan narsa. Siz sog'siz, menga qarang. Kasalmas. Sog'man-a? Siz sog'siz. Mutlaqo. Lekin bilmadim-u, organizm charchaganmi deyman-da, doktor. Yo'q. Men qarang. Qarang. Bitta yo'li bor. Aytingchi. Ana shu o'ng ostsizga buyruq berasiz. O'zni ishontirasiz. Men sog'man. Men sog'man. Kuniga 10 ming marta ayting. Men sog'man. Men sog'man. Ana shu sog'man deyursangiz, o'zni ishontirasiz. Yo'q. Bo'ldi, sizda boshqa kasalingiz yo'q. Mana apparatlar hammasi ayron. Bu yoq kasal emas deydi, ha. Men sog'man. Siz sog'siz. Men sog'man. Siz? Men sog'man. Men sog'man. Ana, men sog'man. O'zingizni qanday his qilyapsiz?
Yengilleşti. Yengilleşti. Men sağman. Ana. Men sağman. Ana. Men sağman. Hey, men sağman. Hey. Sağman. Hey. Siz sağsız. Siz sağsız. Ben sağman ana. Rahmat doktor, sağ ol. Salamat bo'ling. Soppa sağsız. Hey, rahmat. Hey, sağ. Men sağman. Hey, gapni eshiting, konsultatsiya pulini to'lab keting. Nimani pulini? Konsultatsiya pulini. Konsultatsiya pulini? Sizchi, doktor. Men to'lovni oldim. Men to'lovni oldim. Men to'lovni oldim. Men to'lovni oldim. Deng-da, bitta ayting-da. Ishontiring. Ha. Men to'lovni oldim. Men to'lovni oldim. Tez-tez. Men to'lovni oldim. Men to'lovni oldim. Men to'lovni oldim. Men to'lovni oldim. Men sog'man. Men to'lovni oldim. Mana shunaqalardan qilib aytdim. Men to'lovni oldim. Men sog'man. Men to'lovni oldim. Ana! Hey! Sog' bo'ling. Ey, to'lov. Ey, tushunmadim. Nima, meni o'zim usulim bilan o'zimni kiydirdim hozir? Hey! Aniqladik kasalingizni. Kechagina men o'zimni sehrgarlik qobiliyatimni sezdim. Ey, ishoninglar. Topgan pulimni 6 sekundda yo'q qilib yuboryapman. Azizlar, bizda to'y ikki holatda tezlashtiriladi. Birinchisi kimdir o'layotgan bo'lsa, ikkinchisi kimdir tug'ilayotgan bo'lsa. Bir oyda 24 kun ishlaysan, lekin oyligini bir kun olasan. Axir bu adolatsizlik-ku azizlar. Ey, bizga ham boshlaylik furashkani bering. Gay nomerga shunga qarab turibmiz. Nima qiling? Voy. Ey, bir narsa bo'lsa meni ko'ra olmaysanlar, e? Tavba qildim. Xullas. Budjetdan kelsa boylik, turmush bo'lar, chiroylik. Azizlar, bizda budjetni pulini qanday sarflash to'g'risida master class. Birgalikda ko'ramiz. Qanday? Yaxshi. Ey, sizlar bugun To'kis tumanini, ya'ni meni mehmonim sizlar. Shunday, shunday. Qanday? Bizni To'kis tuman sizlarga yoqdimi? Menga juda yoqdi. Nimasi niqsa yoqdi To'kis tumanida? Menga havosi yoqdi. Mana bu hovuz yoqdi. Hovuzdagi o'rdak g'ozlar yoqdi. Yoqdimi? Endi buni bitta yarimtasi so'yib sho'rvacha qilsangiz juda yoqadi. Ana, ana. Elbek Bacello. Chilintano. Lintano. Bo'ldi, ey, o'rdaklar sizga joni fido. Mana Rahim Ribiri. Sizga nimasi yoqdi? Endi bu yoqda oshlari zo'r ekanda. Osh, osh. Shuna yedik. Ko'p yordimda men. Qozon bilan birga yedizmi deymanda? Yo, yo. Osh shirin ekan, o'sha uchun tuygancha yordik. Voy, zo'r bo'pti. Zo'r bo'pti. Siz ham bunday bir vaqtlar ajratib, boring bizni italyanoga. Men sizni mehmon qilay. Borarman u. Ha? Tez kunlarda borarman u. Men sizni haligi qo'shiqlarga, konsertlarga, suvni bo'yida bo'ladi bizda ham konsertlar. Mehmon italyancha. Italyancha. Spagettilardan yeyish niyat bor u. Hey, siz Fransiyaga boring, Fransiyaga. Eman sizni PSG'ni uyiniga olib kiraman. Oo! Mbappe. Bol ana bu yerda kecha sizlar uylarda kirdim. Tinrovka qilibdi deylaman. Qarasam 0-0-0 bizdikilar kerak yo'q o'ynaydi. Bizni italyanoga, italyaga tabiat boshqacha. Muhabbat boshqacha. Mehr oqibat. Bizni odamlar, mana misol uchun men italyanoga hokimman-ku. Topganimni shu odamlar yesin deyman. Odamlar yesin mazza. Shu o'rinda bir savol tug'ildi. Aha. Mana siz Italiyada hokimsiz. Ha, shunday. Elbek Bacello. Mana siz Fransiyada hokimsiz. Rahim Ribiri. Bitta savolda. Bitta savol. Mana sizlar shu budjetni pulini odamlarga qanday ajratasizlar? Shu menga qiziq. Og'riqli savol. Bu oddiy misol. Aytsam ham bo'ladi, lekin ko'rsatib bersam. Ko'rsatib sizga ham mana
Fransiya hokimiga ham qiziq bo'ladi. Master class. Master class. Qani bitta ko'rsating. Motivatsiya beraman. Motivatsiya keling. Hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. Ming marta eshitgandan ko'ra bir marta ko'rgan afzal deydi. Bizni to'kis tumanli maqoliga o'xshatdi. Italyon maqoli bu. Italyan. Mana shunday turamiz. Mana. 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 Doira chizamiz. Mana. Qani qani. Mana. Nima qilyapti? Nima? O'ziga go'r qazyapti menimcha. Mana. Bilmasam. Ko'ryapsizlarmi? Ko'rdik, ko'rdik. Mana doira. Doira. Xo'p. Bizni Italiyada shunday urf bor. Mana shu doirani o'rtasiga turamiz. Italyan hokimlari pulni cho'ntagidan shunday oladi, shunday oladi-yu. Mana shunday sochadi. Mana. Ko'rdingizmi? Mana shu doirani ichidagi. Bizniki. Mana bu tashqaridagilari odamlarniki. Oo! Odamlar ham yashasin-da. Zur zur. Mana shunday foydalanadiki bo'lmas ekan. Ajoyib, ajoyib. Unday bo'lmaydi. Bizaniki sal o'xshab ketadi sizlarnikiga. Lekin sizlarda ozgina insof nafs chuqurroq ekan-da. Yo'q, qani? Sizlarda ichkarida ekan, bizada xuddi shunaqa. Sep yoramiz. Mana shu doiraga tushgani odamlarga. Tashqaridagisi o'zimizga. Merci, merci, merci. Sizlarni Tokus tumanida qanaqa tajribalar bir almashaylik. Endi bizni Tokus tumanida. Bilasizlarmi? Unaqangi maydalashib, tashqariga, ichkariga degan narsalar bizda yo'q. To'g'risini aytay sizlarga. Bizda-chi? Bizda. Bizda ham shunaqa kuruk bor. Ha, faqat shunday qilamizda. Ha. Doirani ichiga kirib, ha. Kuruk puruk ham chizib o'tirmaymiz dumaloq. Ha. Bizda Tokus tumanida pul qanday sarflanadi odamlarga? Ha. Mana shundoq qilib, ha. Havoga otamiz. Aha. Rezinchadan chiqib ketgan odamlarga qolgani o'zimizga. Chiqib ketmaydi-ku. Yana bitta har ehtimolga qarshi rezincha bog'lab olay. Nima uchun? Chunki hozirgi rezinlarga ishonch yo'qda. Sifatsizda. Hozirgi rezinkalarga garantiya yo'q. Ketdik, choy beraman. Lekin yomon ekan-a bularda. Tuya to'ydi, fil to'ydi, sen to'ymading, odamzod. Diqqat, diqqat. Azizlar, shaharda hozirgi kunda juda katta red ketyapti. Oo, jinoyatchilarni ushlash uchun nimalar qilinmayapti azizlar? Kelinglar birgalikda ko'raylik. Kelmanglar, kelmanglar, sizlar kelmay turinglar. Rayhona xon. Labay. Muassasa. O'rgilar. Juda go'zalsiz. Oydan da go'zal. Kundan da go'zal, suvdan da go'zal. Voy Nodir aka. Munisadan ham go'zal, Dilnozadan ham go'zal. Zarinadan vabshe go'zal. O'rgulib ketay. Quruq gap og'iz yirtadi. Quruq qoshiq deydi. Quruq qoshiq og'iz yirtadi, Nodir aka. Tushundim. Güzel, siz güzel, güzel. Güzel mi? Ha? Fakat güzel mi? Assalam. Şekerim. Şekerim, şekerim. Ha. Ey, fakat örgüley, örgüley. Ha, fakat bu kişi güzel. Fakat bu kişi asal. Güzel itibaram, bir misiniz? Mani keçirin, mani keçirin. Mani keçirin, mani keçirin. Mana, mana. Bu kişi güzel mi şimdi? Güzel mi? Elbette güzel. Ha? Yok. Güzel yok mu? Yok. Endi çi? Endi güzel mi? Ha, endi güzel.
Çidese bo'ladi, ha? 100% güzel bo'lsin şu. Vay rahmat. Bu güzel. Ey, salomat bo'linglar. Rahmat. Yaxshi ham sizlar borsizlar. Kayfiyatimni ko'taraman sizlarga. Qarab turib kayfiyatimni ko'taraman. Niyatim yomon emas. Bilaman. Shunchaki qarab turib kayfiyatimni ko'taraman. Sizlar uchun men borimni ham beraman. Assalomu alaykum. Shunchaki yonimda yursalaring bo'ldi, boru. Bezovta qilmadimmi? Ye, yaxshi. Vay salomat. Afsan shekilli. Siz ham quruq qolmang. Ey rahmat, rahmat. Borini olib qo'yur deydilar dadam. Aka qalay o'zingiz, charchamayapsizmi? Rahmat, rahmat. Davraz zo'raga nima ish qilasiz? Ey, tanidim, esladim, esladim. Keling, bu yoqdan keling, bu yoqdan keling. Qizlar, sizlarga ruxsat, bitta gaplashib olaylik. Mana shu yigit intervyu olmoqchi menda. Ha, shunaqa, shunaqa. Qani keling. Qani? Rahmat. Qani? Qani? Tinchlik, omonlik bo'lsin. Qalay o'zingiz? Zo'r, rahmat. Bizdan qo'rqasizmi deyman? Bizdan ko'rganingizdan pullarni cho'ntakka solib qo'yasiz. Vay, vay, vay. Unchalik qo'rqoqqa chiqarib tashlamang. Mana shu yerda turadi shu. Ey, pul o'lsin, pul o'lsin. Aka, bunaqa maza qilib o'tirish uchun nima ish qilish kerak? Mana shunaqa bir maza qilib o'tirish uchun. Biznes qilish kerak. Biznes? Biznes, biznesiz bo'lish kerak. Ha. Sir bo'lmasa oyiga nechta pul topasiz? Ay, endi 200 ming, 300 ming dollarlar pul topaman to'g'risi. Abarotimda pullar bor. Kerak bo'lsa joyi keladi 500 ming, 600 ming bir soatga ham topib qo'yaman. Qarz ham berib turasizmi bu kimlarga? Qarz munosabatni buzadi. Hayotda birovga qarz bermaganman. Lekin protsentga beraman. Protsentga berasiz. Yana boshqa qanaqa bizneslaringiz bor? Keyin mana biznesim aytaymiz sizga qanaqa. Endi bu hayotda odam dangalini gapirish kerak, haqiqatni gapirish kerak, faqat haqiqatni gapirish kerak. Men o'qishga normal, normal katta-katta institutlarga bollarni olib kirib qo'yaman, soqqasini olaman. Zo'r, zo'r. Ishi zo'r aka. Dollar bilan ham shug'ullanaman. Valyuta ayirlab boshlash deydimi, o'shani aytish ishlarini qilaman. Keyin yana 10 ga yaqin kriminal ishlarim bor. Keyin ishxonalarim bor, soliqlarni ham to'lamayman to'g'risi. Zo'r ekanda ishingiz. Yo, ish yaxshi, Xudoga shukr, zo'r. Keyin yana qiladigan ishlarimizdan nima? Mana mansabga o'tirmoqchi bo'lgan insonlar bo'lsa, ularda ham soqqa zo'r. Mansabga o'tirmoqchi bo'lganlar ishlarini gaplashib berib, shaqara-shaqar ishlarini qilamiz. Xullas, kriminal ishlar juda ham ko'p. Mazza qilib yashayapmiz. 4 kunlik hayotda yashab qolish kerak. Sizga o'xshagandan bir 50 ta bo'lsa yashagan foydasi yo'q ekan. YouTube ketadi-da. Ha, YouTube ketadi. Ishi zo'r ekan, qoyil qoldim. Rahmat. Gap bo'lishi mumkin emas. Bunaqangi darajaga erishish uchun keyin yana bitta ishimiz bor. Mana hozir ana qilyapti-ku, mashina furushlik bilan ham shug'ullanamiz. Ha. Mana salonlarda Gentra Cobalt'larga talpa bo'yotibdi-ku. Talpa bo'yotibdi. Talpalarni biz qilyapmiz-da. Odamlar u yoqda navbatda turibdi. Biz orqadan 100 ta, 200 ta parpletlar berib, shartnomalarni olib, mashina chiqqandan keyin 3000, 4000 dollar ustiga qo'yib sotyapmiz, boru. Haqiqatni aytish kerak. Faqat haqiqatni aytish kerak. O'sha ana 50 ta, 100 ta mashinaga topshirgansizmi? Ha. Telegramlarga yomon aylandi. Ish qilyapmiz-da, ish qilyapmiz. Ishni ko'zini bilish kerak, boru. Gap bo'lishi mumkin emas. Mehnat. Mehnat. Mehnatda ayb yo'q. Yashash kerak tur kunlik dunyoda, maza qilish kerak, tamom. A kecha nima uchun ularni tanimadingiz bizga? Tushunmadim. A kecha sizni so'roq qilindi. Ana shularni hech qaysini tan olmadingiz-ku, endi aytib turibsiz-ku. Qaqa man ya ish narsa deganim yo'q mana. Hech narsa aytmadingiz-a? Ish narsa aytganim yo'q. Yoza oldingmi jiyan? Aka, mana, mana. Zo'r endi shunaqa bo'lib qoldi. Men ana u internetdagi blogerda o'tiribman. Bu sizlarni quloqgirlaringmi? Bizni ishchi quloq demang buni. Endi qarangda. Okecha shuni savollarni berdi, berdi. Nima javob bermas? Gapirmadiz umuman? Ha, aka men haligi qorong'ida qo'rqaman-da aka. Qorong'ida gapira olmayman. Keyin
Mana u zax yirtirularga ham qandaydir gapirolmayman-da aka. Menga qandaydir erkinlik bo'lmasa gapirolmayman. Shu uchun kecha so'roq qilganlaringda gapirmadim-da. Shunday mazasi yo'q. Normal narsa yib ichib tashabsiz-ku? Men yemadim, ana ular yedi. Boshingizni yidan shunday qarab turibsiz. Aka, men nima qilganim yo'q. Ana shu ikkalasizni boshingizni ham yedi. Ana endi kayib qilib yurganingiz yetadi. Mahkamaga boramiz. Hozir bitta-bitta savollarimizga aniq javob berasiz. Akajon, men sizga aytayapman-ku, unaqa zax joylardan javob berolmayman. Shu yerda savol javob qo'yaraylik, hamma savollarga javob beraman. Shunday ruxsat beringlar menga. Bormaylik o'sha yoqqa. Bizni savol javoblarimizdan qo'rqmang. Ha. Ana bu ikkita qiz uchun yangiga javob berishingiz kerak. Shunday. Aka, iltimos xotin xabar topmasin faqat. Aka, xotinim bilmasin. Iltimos akalar. Hamma savollaringa javob beraman faqat. Yomon shantaj qiladi lekin bu. Men qarang. Sanki media sohasida. Ketdik. Tog'a, men qaraydi. Siz bu yoqda bor joylashtiravering, men nari kafeda bo'laman. Ikkitasi bor edi-yu. Davay, bos jiyan. Seni ham ishlaylik. Mana shuni ismimni yo'qotdim-da, zo'r foydasi bor ekan. Shu bugun ishlaylik. Ey, qani, ketdik. Yur, yur. Bir ishim ishlaylik, bayram oldi. Kel qizim, kela qol. Dubaydan tezroq. Men seni berayin qo'shni o'g'liga. Yo'q dada, tegmayman qo'shni o'g'liga. Na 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 na. Xayr, salomat bo'ling. Mikrofon qarshisida sevimli boshlovchingiz Yulduz Usmon bo'ldi. Xullas, bo'pti.